Men sizga yozaman. Yana ne darkor? Ne deya bilaman sizga men yana? Faqat aytarlarkim, siz odam suymas, chet yoqa qishloqda zerikarmishsiz. Biz esa joziba egasi emas, ammo tashrifingiz biz uchun aziz. Nega bizning uyga kelib ketdingiz? Tashlandiq qishloqning bir go'shasida sizni hech ko'rmagan bo'lardim, essiz. Achchiq azobni da bilmasdim sira. Tangri irodasi, sendamish chekim. Butun hayotimning edi murodi, sen bilan uchrashuv, sen bilan visol. Bilamanki, seni yubordi Tangri. Tushimda ko'rinish berdi xayoling. Fusunkor nigohing sehr etdi meni. Ruhimda jaranglab ketdi ovozing. Bitirdim. Dahshatdir ko'zdan kechirish. Uyatdan, qo'rquvdan qaqshaydi bu dil. Lekin vijdoningiz menga kafilmish. Unga topshiraman o'zimni dadil.